Bugungi kunda mamlakatimizda shaxsiy tomorqalardan foydalanish madaniyatini shakllantirish bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan bo'lib, erishilayotgan natijalar salmog'i ham yil sayin ortib bormoqda. Bunda prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar muhim ahamiyatga ega. Xususan tomorqa egalarining har tomonlama qo'llab-quvvatlanishi ushbu faoliyat turining yangi qirralarini ochish imkonini yaratdi. Buni eng chekka hududlar misolida tahlil qilib ko'raylik. Beruniy tumanining Shoboz ovul fuqarolar yig'inida Shoboz tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil qilingan. Ushbu tadbirkorlik subyektining asosiy faoliyat turlaridan biri ko'chat yetishtirish hisoblanadi. Asosan poliz ekinlari ko'chatlarini yetishtiradigan bu tomorqa xizmati ko'chatlarni mahalliy bozorlarda Nukus shahri va Xorazm viloyatiga yetkazib beradi. Aslini olganda mazkur xo'jalik yurituvchi subyekt tajribali tomorqachining o'z faoliyatini takomillashtirishining mahsuli hisoblanadi. Uzoq yillardan buyon oila rizqini tomorqasidan undirib kelayotgan tajribali dehqon faoliyatini kengaytirib, har tomonlama foydali ishni yo'lga qo'ydi. Bu oilaga ishsizlik tushunchasi notanish. Oilaning hech bir a'zosi bo'sh o'tirmaydi. Ixcham issiqxonalarda yetishtirilayotgan ko'chatlar parvarishi bilan shug'ullanishadi. Tomorqadan tashqari 30 sotix yerga uy uchun kerakli bo'lgan poliz ekinlari ekib olinadi. Berin tuman Shoboz tomorqa xizmati masalasi cheklangan jamiyat ochdik va hozir shu kunda u jamiyatimiz tomorqa ko'chatchilik bilan shug'ullanib kelmoqda. Ko'chatchiliklardan misol uchun pomidor, bodrang, qiyar yetishtirib Xorazm viloyatini Urganch tumanida olib ketadilar. O'zlarimizning Nukus o'raylik bozorlarida sotmoqda olib ko'chatlardan. Ko'chatchilikda bo'lganimizdan keyin mana yerimiz bor, bir 30-40 sotik shu yerlardan yegib yaxshi daromad olmoqchimiz. Xudo xolasa u yerga pomidor, bolgarskiy, bodrang shularni yegib yaxshi daromad olmoqchimiz. Keyingi manzil Beruniy agro biznes tomorqa xizmati klasteri mas'uliyati cheklangan jamiyati. Klaster 25 gektar yer maydoniga ega bo'lib, unda 6 gektar yer maydoniga uzum, 5 gektar maydonga olma ko'chati, 2 gektar yerga shaftoli, 7 gektar yerga gilos, 3 gektar yerga bo'lsa o'rik ko'chatlari ekilgan. Ayniqsa klaster tomonidan yetishtirilayotgan uzum ko'chatlariga talab nihoyatda yuqori. Sababi bu yerda o'z ishining ustolari ishlashi tufayli xaridorlar kafolatli mahsulot olishadi. Bundan har ikki tomon ham manfaatdor. Mijozlarga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida klasterga Farg'ona viloyatidan 5 nafar tajribali dehqonlar taklif qilinib, ish bilan ta'minlangan. Bundan tashqari mahalliy fuqarolardan 7 nafar mavsumiy ishchilar ham jalb qilingan. Vodiylik dehqonlar tomonidan meva va uzum ko'chatlarini parvarishlash bo'yicha bir qator ko'nikmalar mahalliy ishchilarga o'rgatib kelinmoqda. Tomorqa xizmati klasteri O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi jamg'arma hisobidan kredit mablag'larini olib, sovutgichli omborxonalarni tashkil qilishni va eksportbop meva-sabzavotlarni yetishtirishni rejalashtirmoqda. Dehqonchilikda, xususan tomorqani yuritishda Ellikqal'a tumani Orol bo'yi hududida yetakchilardan hisoblanadi. Lekin shunga qaramasdan bu yerda ham ishga solinmagan imkoniyatlar yetarli. Aholi o'rtasida tomorqa madaniyatini shakllantirish eng ustuvor vazifa etib belgilanishdan asosiy maqsad esa oilalarning daromadiga daromad qo'shish, bozorlarni sifatli va arzon mahsulotlar bilan to'ldirish. 3-chi sektor paxtachi mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi namunali tomorqachi Anvar Ruzimbetov tomonidan olib borilayotgan ishlar bilan tanishdik. Avvallari o'zining 2 nafar o'g'li bilan chet davlatlarda ishlab kelgan Ellikqal'alik dehqon bugungi kunda oila daromadini shaxsiy tomorqasidan olishga erishmoqda. Uning jami ekin yeri 30 sotixdan iborat. Shundan o'z mablag'i hisobidan 20 sotixlik ixcham issiqxonalarni qurgan. Uning yarmiga bodring ekilib, hosilga kirgan va shu kunlarda bozorlarga yetkazib berilmoqda. Ellikqal'a tumanida biz prezidentimiz tashabbusi bilan hozir yo'lga qo'yilgan yengil konstruksiyali issiqxonalarni qurish bilan shug'ullanaman. Tuman markazidan chekka hudud hisoblangan suv ta'minoti og'ir hududlarda kichik hajmli quduqlarni qazib, tomorqa yerlardan unumli foydalanish maqsadida suv ta'minoti og'ir hududlarda suv chiqarishlarni tashkil qilib beraman. Shu yerda tushuntirish ishlari olib borib, seminar tashkil qilamiz.
Ayda iki merta şurada seminer təşkil edilmiş yolga koyu gelmez. Hazır günde ıskanalarını kuruş bilen şoğullanıp gelmektemiz. Bodrin hosili yığıp olinganidan son ise urniga açık kalampır ekinleri ekiladı. İkinci, 4 sotlik ıskanası da limon koçatları ekilgen bolup hosilge kırıp durupdı. Limon oraları ge bulgar kalampırı ekilgen. 1 sotlik ıskanada pomidor, bodrin, bulgor kalampırı, karam koçatları yetiştirilmoqda. Ushbu ekilgan nihollar hisobidan oilaning kunlik daromadi 300-500 ming so'mni tashkil etmoqda. 3 sotixlik issiqxonada bodring va mevali ko'chatlar ekilgan. Bundan tashqari issiqxona ichida intensiv usulda baliq boqilmoqda. 3 kvadratlik maydonda Kaliforniya chuvalchanglaridan o'g'itni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Qolgan dala tomorqalariga kartoshka, piyoz, karam, pomidor, baxlajon, bulg'or qalampirlari hamda 1 sotixlik tomorqasiga 1000 tub uzum qalamchalari ekilgan. Oilasidagi 9 nafar kishining o'z tomorqasida doimiy bandligi ta'minlangan. O'tgan 2021 yil davomida oilaning issiqxonada va tomorqasidan sof daromadi 150 million so'mni tashkil qildi. Qishloqdagi 2 qavatli uyining 1-chi qavati mahsulot saqlovchi muzlatgich ombori va 2-chi qavatida o'quv markazi tashkil qilinib, hududdagi tomorqa yerlariga qiziquvchan yoshlarga dehqonchilikdan darslar berilmoqda va shunday qilib tomorqachilik madaniyatiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Tajribali tomorqachining bundan boshqa rejalari ham talaygina. Daromadini yo'ridikdan asta-asta kattaytirdik. Daromadi yaxshidim, ajoyib. İki asıl alamız yildi. Bu badrayın bozuladığından yedine burç ekiledi. Kış pomidor ekiledi. Noyabr, dekabr ayları pişedi o. Yanvar, fevralda satıladı o. Hazır limonumuz ba 30 sotik. 30 sotik pomidorumuz bağdır. Kağanı badrayın. Şu yetiştirgen baksalatlarımızı harizm hep paramız. 4 kilo beruniye bazara çıkarıp satamız. E'tiborli tomoni shundaki, hududda bunday tajribalar keng ommalashib bormoqda. Bo'sh yotgan yerlardan unumli foydalanish, mavsum davomida 2 marta hosil olish evaziga ko'plab oilalarning kambag'allikdan qutulishiga imkon yaratildi.